Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz mutaxassislikka kirish fanidan olib boriladi. Ushbu bugungi o'tiladigan ma'ruza darsimiz ipakchilik va tutchilik yo'nalishining 2-bosqich guruh talabalari uchun onlayn tarzda yetkaziladi. Navbatdagi darsimizda ko'rib o'tiladigan mavzumiz pillalarni qabul qilish va dastlab ishlov berish mavzusida olib boriladi. Ushbu mavzu bo'yicha sizlarga havola etiladigan rejada tirik pillalarni terish, losdan tozalash va qabul qilish tartibi, qabul qilingan tirik pillalarni navlarga ajratish, saqlash va saralash, pillalarga dastlabki ishlov berishda qo'llaniladigan agregatlarni tayyorlash va foydalanish, pillalarning umbagini o'ldirish usullari va quritish texnologiyasi bo'yicha bugungi mavzumizni olib boramiz. Ma'lumki, ipak qurti bevosita lichinkalik davrida agrotexnik normativlar asosida boqilish jarayoni davrida 5 yoshdan iborat o'z ichidagi bevosita kichik va katta yoshlar davrida parvarishlash jarayoniga juda ham katta e'tibor berish kabi bo'lgan muhim masalalardan bittasi bevosita bu pilla o'rash jarayoni davridan keyingi pillalarni terish, pillalarni bevosita losdan tozalash, navlarga ajratish va ularni dastlabki ishlov berishgacha bo'lgan jarayon bugungi kunda eng muhim faoliyatlardan biri hisoblanadi. Shunga ko'ra tirik pillalarni terish, losdan tozalash va qabul qilish jarayonlari respublikamizda juda ham katta muammo bo'lib kelayotganligi agrotexnik normativlar asosida boqilgan sog'lom ipak qurti lichinkalarini pilla o'rash jarayoni bosqichidagi samarali davrida pilla o'rash faoliyati bilan birgalikda pillalarning sifatiga ta'sir etuvchi omillardan bittasi pillalarni o'z vaqtida, o'z muddatida terish va ularni terish tartibiga rioya qilish va ularni losdan tozalash jarayoni bevosita katta ahamiyatli masalalardan biri hisoblanadi. Shunga ko'ra tirik pillalarni fermer xo'jaliklari sharoitida va tumanlararo bevosita kasanachilikka asoslangan maxsus xo'jaliklarda yetishtirilgan pillalar pillalarni asosan to'g'ridan to'g'ri terish tartibi hudud kesimida amalga oshiriladi. Pillalarni terish jarayoni davrida hudud agronomi tomonidan pillalarni pishganligi, yetilganligi, qurt boquvchi zimeno bilan birgalikda mana shu jarayonga katta ahamiyat bergan tarzda olib borish kerak bo'ladi. Shunga ko'ra sanoat asosiga bevosita bog'langan ishlab chiqarish uchun muhim bo'lgan xom ashyo beradigan pillalarni terish tartibi 6-7 kuni terish maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz. Chunki pillalarni yetilganlik holati bu uning bevosita pishganligi va terishga ruxsat etilishi kerak bo'lgan muhim masalalardan biri hisoblanadi. Shunga ko'ra bu jarayon ikkita asosiy usulda amalga oshirilishi kerak. Pillalarning pishganligi, pillalarning yetilganligini biz birinchi usuli yetishtirilgan va qurtxonada bevosita urilgan tabiiy va sun'iy dastadagi pillalarni biz terib, ulardan namuna olib, birinchi usulda 10 tagacha bo'lgan bevosita qurtxonaning har bir xonasidan terib olingan namunalar birinchi usulda olgan holatda qurt boquvchi zvena tomonidan silkitib ko'riladi. Mana bu jarayon paytida ana shu namunadagi pillalarning 70 va undan oshiq foizida bevosita silkitganda ovoz berish holati va ichidagi lichinka umbaga aylanganlik holati bo'ladigan bo'lsa bu yetilganligidan dalolat beradi. Ikkinchi usulimiz esa mana shu namunalarni biz bevosita o'tkir pichoqda yoki bevosita o'tkir skalpel yordamida kesib uning ichidagi lichinkaning umbaga aylanganligini biz tekshirish orqali pillaning yetilganligini biz o'rganib shunga qarab kerakli bo'lgan ko'rsatkichni va ish faoliyatini belgilab olishimiz kerak bo'ladi. Bu jarayonda asosan pillalar bugungi kunda respublikamizda eng katta mas'uliyatli jarayonlardan biri davrida bugungi kunda biz tabiiy va sun'iy dastalardan foydalangan holatda sifatli pillalarni yetishtirish uchun mana shu jarayon dastalarni o'z vaqtida tayyorlash va ulardan samarali foydalanish va ularni o'z vaqtida qo'yish muhim masalalardan biri hisoblanib kelyapti. Shuning uchun biz bugungi kunda aksariyat ipakchilik rivojlangan xorijiy mamlakatlarda sun'iy dasta faoliyati yaxshi yo'lga qo'yilganligini, biz uning ijobiy xususiyatlariga bor ekanligi tomonini biz ochib berishimiz kerak bo'ladi. Chunki sun'iy dastalarda o'ralgan pillalar bir tekis, nuqsonli pillalar soni va sifatsiz pillalar miqdori kam bo'lishligi va terish jarayonida bevosita biz juda ham ko'p nuqsonlarga duch kelmaslik holatlari va salbiy holatlar uchramaslik jarayonlarida
terilgan pillalarning ko'pchiligi sifatli pillalar bo'lgani uchun bugun sun'iy dastalardan foydalanish holati respublikamizda ham keng jalb etilmoqda. Bu o'rinda O'zbek ipak sanoati tomonidan Surxondaryo viloyati va umuman janub viloyatlarida mana shu sun'iy dastalardan foydalanish holati keng ko'lamli miqdorda o'zining samarasini berayotganligini sizlarga biz o'rinli ma'lumot sifatida aytishim kerak. Shunga ko'ra sun'iy va tabiiy dastalar 5-chi yoshni bevosita o'tish jarayoni paytida 4-chi yoshning oxiri 5-chi yoshning boshlarida bular tayyor holatda bevosita to'g'rilab qo'yilgan va quti miqdoriga qarab o'z vaqtida tayyorlangan bo'lishi kerak. Shuning uchun sun'iy dastalarimiz bir quti miqdoriga 300-350 dona tavsiya etiladi. Tabiiy dastalarimiz esa 250-300 dona bevosita har bir qutiga foydalanish tavsiya etamiz. Shu davrda biz bevosita pillalarni tabiiy va sun'iy dastalar faoliyatida o'ralgan holatida terishga ruxsat berilgandan keyin biz terish tartibini quyidagi holat bilan boshlashimiz kerak. Terishda bevosita mana shu pilla qabul qilish bazalarigacha bevosita qiladigan ishlarimizni biz bevosita amalga oshirish holatlari quyidagi jarayonlar holatida biz ketma-ketlik asosida amalga oshirishimiz kerak. Birinchi, terish tartibida biz qurtxonadagi bevosita pilla o'ralgan holatdagi etajerkalarda yoki so'kchak so'rilarda yetishtirilgan pillalarni biz yuqori bevosita qavat holatida o'ralgan bo'ladigan bo'lsa, biz birinchi navbatda terishni pastdan boshlashimiz kerak. Pastki qavatdagi zonalardan, pastki qavatdagi hududlardan boshlashimiz kerak. Sababi, agar biz yuqori qavatdagi etajerkada yoki so'kchak so'rida bevosita o'ralgan pillalarni terish tartibini yuqoridan boshlaydigan bo'lsak, yuqorida kasallanib o'lgan qurtlar va ipak qurtini bevosita yemay qoldirgan xonadagi qoldiqlari va uning ekskrementi pastki qismidagi pillalarni bevosita sog' toza va sifatli pillalarni bevosita bulg'ash va ustiga tush orqali o'z-o'zidan sifatini pasaytirish holatiga olib keladi. Mana shuning uchun pastki qavatdan dastlab pillani terish jarayonida ikkita brigadaga bo'lingan holatda amalga oshirish kerak. Birinchi guruh bu pillalarni los qismi bilan birgalikda terib olib, usti pana ayvonlarda yoki soya bevosita quyosh nuri tushmaydigan ayvon yoki binoning ichi qismlariga ana shuni los qismi bilan birgalikda bevosita terib, yetkazib berish faoliyatini bajaradi. Ikkinchi guruh esa terib olingan, los qismi bilan ajratib olingan tirik pillalarni losdan tozalash jarayoniga yetkazib berish faoliyatini bajaradi. Losdan tozalash jarayoni bugungi kunda pillaning ustki qismidagi dastlabki qovoq, qobiq qismini tozalash bu bevosita sanoat uchun umuman xom ashyoni asosiy bevosita yigirib olish jarayoni uchun yaroqsiz qism bo'lgani uchun, qobiq bo'lgani uchun bu qismni biz tozalab olishimiz shart hisoblanadi. Va bu jarayonda pillalarni g'umbagini pillalarni los qismidan ajratib olish jarayonida birinchi qo'lda tozalash jarayoni. İkinci bugün günde samarali usullardan bittasi bevosita bir chikibir aparatida, ya'ni maxsus mashinalarda losdan tozalash faoliyati amalga oshirish kerak bo'ladi. Bu jarayonlarni biz pillalarni yigirishgacha tayyorlash va tolaning chiqish faoliyatigacha bo'lgan davrda mana shu tirik pillalarni biz sifatli holatda hech qanday bevosita qobiq sirtiga dog' va dasta izlari va pachoqlanish holatlari kuzatilmagan holatda biz pillalarni sifatli terib olib berishimiz kerak bo'ladi. Bu jarayon uchun ana shu jarayonda biz pillalarni losdan tozalash faoliyatini amalga oshirib bo'lganimizdan keyin ularni esa biz maxsus yashiklarda usti yopiq transport orqali biz bevosita qabul qilish punktlariga joylashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda odatda yengil yog'och yashiklar faoliyati tavsiya etilgan. Bu respublikamizga ipakchilik sohasi rivojlangan xorijiy mamlakatlarda ham pillalarni tashish faoliyatida o'sha uzunligi 1.75-2 metr, eni 1 metr balandlikdagi maxsus bevosita 20 santimetrlik faoliyatda oyoqlar faoliyati bilan bevosita tayyorlangan maxsus plastmassa yoki yog'och ko'rinishdagi maxsus temir yashiklardan foydalanish holati tavsiya etilgan. Bu jarayonda biz shu pillalarni qabul qilish punktlariga olib borishda 30 kg'dan oshmagan holatda massa faoliyati shu yuqori darajadagi 30 kg'dan oshmagan holatda joylab biz pillalarni qabul qilish punktiga topshirishga yuborish kerak bo'ladi. Pillalarni qabul qilish punkti uning bevosita asosiy faoliyat vazifasi bugungi kunda eng asosiy jarayonlardan biri hisoblanadi. Chunki uning bevosita ana shu tumanlar aro belgilangan hududlardagi pillalarni qabul qilish jarayonida tuman qabul qilish punkti faoliyati qabul qilingan tirik pillalarni toki dastlabki ishlov berish faoliyatini amalga oshirib
fabrikalargacha quruq pilla tarzida yetkazib berish jarayonini amalga oshirib beradi. Bu yerda qurt boquvchilardan pillalarni qabul qilib olish faoliyati, keyingisi pillalarning vazni va sifatini aniqlash faoliyati bilan shug'ullanadi. Undan keyin pilla topshiruvchilar bilan pillalarni topshirilgan pillalar o'rtasidagi haq to'lash faoliyatini bevosita bog'liq bo'lgan hujjatlarni rasmiylashtirish va o'z o'rnida bevosita qisqa muddat ichida pillalarni naqd to'lash faoliyatini o'z vaqtida amalga oshirishni belgilab beradi. Mana bu jarayonlar amalga oshirish faoliyatida biz pillalarni qabul qilish holati, bu jarayonlar hammasi bevosita standartga muvofiq holatda amalga oshirish kerak. Standart asosida qabul qilish punkti maxsus etalonlarni kerakli bo'lgan ayvonlarga so'rg'ich sifatida, yorliq sifatida osib qo'yadi va ularni qabul qilish jarayonida dastlabki laboratoriyadan olib yuborilgan pillalar bevosita navlar kesimida standart asosida qabul qilinadi. Birinchi nav bu yerda pillalar uchun dastlabki eng yuqori ko'rsatkich holatdagi nav, ikkinchi nav, uchinchisi navsiz pillalar, to'rtinchisi esa qora pichoq pillalarga bo'lingan holatda olib kelingan pillalarni laboratoriyada tashxisdan o'tkazib, olingan namuna asosida navlarga ajratish tavsiya etiladi. Mana yuqorida aytilgan ma'lumotlar talabalar sizlar uchun har birtasi muhim hisoblanadi. Bu bugungi kundagi qabul qilingan pillalarning sifatini belgilash holatiga qarab fabrikalarga o'z vaqtida kerakli bo'lgan quruq pillalar ana shu navlar kesimida yetkazilsa, bu yerda tayyorlanayotgan mahsulotlar sifati ham va ularning bevosita strategik faoliyatdagi uzviy yillik mavsumiy faoliyati ham shunga qarab belgilanadi. Mana bu yerda esa ana shu qabul qilingan pillalar qabul qilish punktini eng asosiy vazifasi tirik pillalarni qabul qilib olib, navlar kesimida ayvonlarga joylashtirib va uni saqlash jarayoniga e'tibor berib, yuqori bevosita sifatdagi pillalarni saqlaganda bevosita egatlar qalinligi 50 cm oralig'i va pillaning uyum bevosita faoliyat holati esa 30-40 cm'dan oshmagan holatda saqlash tavsiya etiladi. Va bugungi kunda ana shu qabul qilingan pillalarni biz bevosita o'z vaqtida dastlabki ishlov berish faoliyatini amalga oshirmasak 2-3 kunda lichinka pilla ichida g'umbak aylanadi va g'umbak esa 10-12 kun ichida esa kapalak aylanib bevosita pillani teshib chiqib ketish holati kuzatiladi. Shuning uchun qabul qilish punktlari qabul qilingan pillalarni tirik pillalarni o'z vaqtida g'umbagini o'ldirish faoliyatini jadval asosida rejalashtirilgan holatda kunlik kelayotgan navlar kesimi holatida o'ldirish faoliyatini amalga oshirmasa, bu qabul qilingan pillalarning ko'pchiligi sifatsiz, yaroqsiz holatga kelib qolishiga sababchi bo'ladi. Shuning uchun bugungi kunda pillalarni qabul qilingan holatini biz tekshirish holatida va namuna holatidagi faoliyatga qarab, ichidagi pilla ichidagi lichinka g'umbak aylanish holatidagi qabul qilish jarayonida ayvonlarda amalga oshirilayotgan faoliyatdan keyin pillalar g'umbagi o'ldirish faoliyatiga keyingi bo'lim, keyingi ish faoliyati jarayonida o'tkaziladi. Bu yerda asosiy faoliyat bugungi kunda pillalarning g'umbagini o'ldirish, dastlabki ishlov berish faoliyati ipakchilik sohasida 20ga 10ga yaqin va usullardan foydalanib kelingan. Bugungi kunda faqat 2ta usul samarali faoliyat sifatida foydalanib kelyapti. Buning birinchisi issiq suvda bu faoliyati holati bilan ishlaydigan agregatlar orqali o'ldirish, ikkinchisi esa issiq havo usuli orqali g'umbagini o'ldirish faoliyati amalga oshiriladi. Bu jarayonlarda esa bugungi kunda bevosita maxsus agregatlar yordamida bu amalga oshiriladi. Maxsus agregatlarga pillalar qabul qilinib joylashtiriladi va ana shu joylashtirilgan holatdan keyin agregatda suvni qizitish qozonidan ajralib chiqayotgan 60 gradus atrofida va undan yuqori bo'lgan gradusdagi suv bug'lari bilan ta'sir ettirish yo'li bilan bu pillalarni ichidagi g'umbak o'ldiriladi. Issiq bug'da ishlaydigan agregatlarimiz bugungi kunda K1, SK150, mana shu agregatlar respublikamiz faoliyatida keng ko'lamda qo'llanib kelyapti. Lekin bugungi kunda ipakchilik sohasi rivojlangan mamlakatlarda issiq havo usuli juda samarali hisoblanayotgani uchun ana shu usulga bevosita pillalarni g'umbagini o'ldirish jarayoni yaxshi samara berayotganligini sizlar faxr ravishda bilishlari kerak bo'ladi. Bugungi kunda bu usul orqali KSK4.5, Simplex, konveyerda agregat holatida Yamato Sanko, mana shu agregatlar bugungi kunda bevosita issiq havo usuli bilan pillalarning g'umbagini sifatli tarzda o'ldirish faoliyatini amalga oshirib beryapti. Mana bu jarayonda esa ana shu konveyerli holatdagi Yamato Sanko agregati bugungi kunda juda ham
keng ko'lamda bevosita respublikamizning ko'pchilik agro pillalarida amalga oshirilayotgan jarayonlardan biri pillalarning g'umbagini o'ldirishda qo'llanilyapti. Bu o'z vaqtida pillalarning g'umbagini o'ldirish bilan birgalikda yarim quritish faoliyatini ham amalga oshirib beradi va ish unumini yuqori darajada amalga oshiradi va qisqa muddat ichida biz yuqori miqdordagi pillalarni g'umbagini o'ldirishga erishishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu o'ldirilgan kunlik faoliyatdagi pillalarning g'umbagi maxsus ayvonlarda quritiladi. Maxsus ayvonlarda har bitta navlar kesimida kunlik o'ldirilgan pillalarning g'umbagi bevosita qavat holatda tashkil qilingan usti pana, yopiq, soyasi, yorug'lik, quyosh nuri tushmaydigan holatdagi ayvonga to'kib borilib, qalinligi bir bevosita yuqori pillalar uyum holati 50 cm va eni esa 1 metrlik holatdagi pillalarni to'kish yigitlariga to'kib boriladi va bular esa 20-25 kun davomida mavsumiy ishchilar tomonidan pillalarni mog'orlashini oldini olish sifatini bevosita o'z vaqtida yo'qotmaslik uchun ag'darib turilish faoliyati mavsumiy ishchilar tomonidan amalga oshirilib berilishi kerak bo'ladi. Mana shu jarayonlar bugungi kunda juda ham muhim bo'lganligi uchun buning har bitta faoliyatiga, har bitta talab qilinayotgan ishga yuqori holatda yondashish kerak bo'ladi va biriktirilgan mas'uliyatni va zimmasidagi ishni mavsumiy ishchilar ham o'z vaqtida kerakli tartibda bajarish kerak bo'ladi. Shuning uchun bevosita g'umbagi o'ldirilgan pillalar hammasi quruq pilla hisoblanadi va quruq pillar esa sanoat korxonalari uchun pilla tayyorlovchi mahsulot faoliyatini amalga oshiruvchi pillakashlik fabrikalariga mana shu pillalar g'umbagi o'ldirilib bo'lgandan keyin maxsus omborxonalarda saqlanib, ulardan kerakli namuna olinib, baholanish faoliyati yo'lga qo'yilgandan keyin bevosita bu fabrikalarga yetkazib beriladi. Va bu fabrikalarga yetkazish faoliyatida bugungi kunda tut importining tirik va quruq pillalari bevosita namuna faoliyatida o'z-o'zidan amalga oshirilmaydi va buni bevosita ayirboshlash faoliyati maxsus standart shartlari bo'yicha 2004-yil qabul qilingan 31257 31256 O'zbekiston Respublikasi standarti asosida qabul qilinadi. Bu standartga muvofiq bevosita quruq pillalar ham birinchi nav, ikkinchi nav, navsiz pillalar va qora pochoq pillalar faoliyati asosida qabul qilinadi. Va bu yerda esa ularni esa ma'lum bir namuna asosida tekshirishdan, tahlildan o'tkazilgandan so'ng ular esa kelishilgan bevosita faoliyat holatida baholanib va bu fabrikalarga bevosita topshirish faoliyati amalga oshiriladi. Mana endi bugungi mavzumizda ko'rib chiqilgan asosiy masalaga men yakun yasayman. Bugungi darsimiz, bugungi ma'ruza darsimizda ko'rib chiqilayotgan muammolar, muhim dolzarb masalalar shundan iboratki, pillalarni terish va ularni o'stan tozalash va ularni saralash va qabul qilish punktlariga o'z vaqtida topshirish va qabul qilish punktlarida esa navlar kesimida qabul qilingandan keyin ularga sifatli dastlab ishlov berish jarayoni bugun pillalarning sifatini, xom oshyoning bahosini va undan tayyorlanayotgan eksportbop mahsulotlarning yuqori darajada bo'lishiga bevosita xizmat qiladi. Mana shu bugungi ma'ruzamizda ko'rib chiqilgan ma'lumotlar, aytib o'tilgan barcha manbalar mana shu dolzarb ekanligini sizlar har bitta reja asosida berilgan ma'lumotlarni sinchiklab qabul qilib, o'rganib, berilgan ma'lumotlarni bevosita o'zingizga asosiy manba sifatida o'rganib qabul qilsangiz, mana bu jarayon davrida amalga oshirayotgan ishlarni ham ishlab chiqarish faoliyatidan siz mustaqil ravishda hech ikkilanmasdan o'z vaqtida bajarishni amalga oshirib olasizlar. Mana shuning uchun bugungi ma'ruzamizni biz bevosita talabalarga tavsiya etyapmiz. Mana shundan to'g'ri xulosa chiqarib, muhim bo'lgan masalani, bugungi mavzudagi amalga oshirish kerak bo'lgan jarayonni, ishlab chiqarish sharoitidagi muammolar holati bilan tahlil qilib, mana shu jarayonni qanday amalga oshirilayotganligini sizlar bevosita havolalaringizga bugun ma'lumotlar kesimida tavsiya etib qolaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Savollar bo'lsa marhamat.